Yangilikni ko'rdingizmi, taqsir? Yo'q. Ha, shunday e'tibor bermadingizmi? Yo'q. Qo'llarini qarang. Uy. Qo'llariga Qo'llarini qarang. qo'yibdi. Qo'lini qarang, voy. O'ringa tushasiz. Mana hozir qo'llaringizni yasatib olibsin, qo'lini ko'rsin, taqsir. Ulug'bek Endi hali shuni ham. Ulug'bek Toshmatov degan akani admini bizga chiqdi. Ha. Haligi Malika xolam yaxshi ko'rib muxlislik qiladi-yu. Akamiz aytdiki, boramiz onaxonni oldiga dedi. Onaxon qarang, qo'liga laklan qo'yyapti, Yasanib yasanib. kutib olibdi. Hali yasanib U kelar ekan. ertaga kelar ekan. Quvonganini qaranglar. Xudo Nimaga xohlasa. qo'lingizni qoraga bo'yab oldingiz? Bu lak bu. Qora lak bu. Va Ulug'bek Toshmatov kelishga yasangan. Ha. Ya, nima bilmaysizmi shuni ham? Bilmab, haligi atir sepoli kelganda. Ha, ketolmay qolsa haligi atir sepoli. Biz atir, zo'r atir beradi bitta opa, shuni aytishlar. Ey Malika xola, ana shu atirni shap sepolsiz ketolmay qolsa, ha? O'zi chiroyli kishi, yaxshi. Voa! Shuni aniq sepolikni Qayerga kelar? siz oldingizga keladi. Uyingizga keladi. Sizdan dahshat olib ketadi. Voy, mana ular o'zi yotibdi. Ey, bitta kelib ashulalar aytadi, o'ngga tushamiz. Siz aytdingizku, man fanatiman, man muxlisiman dedingiz-ku. Asha siz uchun kelyapti. Sizni hurmat Nimaga qilib. qaramadinglar meni? Ha, endi angladim. Ana. Nimaga qaramadinglar deydigan aka bor ashada. Zo'r Ha, shu keladi ertaga. Nimaga qaramadlaring? Marg'ilonda kumushni ko'rdim deb aytgan ashulachi. Aytgan. Ertaga Malika xonani uyida gala konsert ekanda. Voy, yana bitta qiz kelaman dedi. Kim u? Hali gilamchi. Ertaga bu bag'da gilamlar, pardalar qo'yib tursa. Chiroyli bo'lib tursa. Lola bo'lib ketarkanda yuzi. Lola bo'lib ketarkan. Soldilaringmi sizlar gilamni? Ha, rais bo'lib ketdi-yu. Chiroyli bo'lib qoldi. Qarang, ko'raylikchi, yuring, yuringchi, taqsir. Ana, voy. Voy dod, voy dod. Buni qaranglar, rosa mo'l chiqibdi. Bir dona ham nima emas. Qarang, qarang. Oh, oh. Hamma eski gilom bo'ldi, eski gilomlar tagidan solib, ustidan yangi gilom solindi ikkala xonaga. Ha. Hozir svet sepib tushiramiz hozir. Hozir yonib solamiz. Qarang gilomni, qarang zo'rligini. Lola bo'lib ketibdi uyingiz Malika xola. Ha, Malika xola, bitta o'ynaydigan shu joyiga. Adam bir to'ng'ir yo'q hali. Ertaga keladi-yu. Ha. Ana shunda endi taqsir.